Qadrli obunachilar, bugun shaxsan Odiljonda qo'y fermalaridan videolarimiz bo'ladi. Mana Odiljonda o'zlari. Odiljon, Fayzulloh keling. charchama, yaxshimisiz? Xudo xolasa bugungi elga aytaylik, obunachilar aytaylik, narxlar qanday bo'ladi? Narx sinadi bugun. Bugungi sanani daftarga yozib qo'ysin. Bugun 25-noyabr. 25-noyabr 2025-yil. Ha. Bugungi sanani daftarga yozib qo'ysin. O'zimiz qo'yayotgan narxdan 200 ming, 300 ming, borana 400 ming, 400 ming olsa. Odiljon katta gapirmang, o'zimiz qo'yib turgan narxdan demang. Gapirayotgan gapga javob beradi. O'zimiz qo'yayotgan narxdan 300 ming, 400 ming arzon bo'lmasa, qo'ydi ojmay qo'yishsin. Gapga javobmi? Bitta like-ni bosib, kommentariyaga otangga rahmat deb yozib qo'ysin, narx o'ta sinadi bugun. Yep, baraka. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Fayzulloh kanalining qadrli obunachilari, chorva qo'zi qo'chqor ishqibozlari. Qadrli obunachilar, 2025-yil 25-noyabr haftaning seshanba kuni xudo xolasa videolarimiz ustida isha bormoqdamiz. Qo'y ferma Odiljonda qo'y fermalariga yetib kelganmiz. Qadrli obunachilar, Odiljonga xudo xolasa qo'zi qo'chqorlardan, yaxshilaridan, zo'rlaridan, tirsillaganlardan ketdi. Sizlardan bitta iltimos. Like-ni bitta yozamiz, kommentariyaga otangga rahmat deb like tirsillatib bossalar, bu yog'ida Odiljonda shaxsan o'zi narxni sindirib beraman deyapti qadrli obunachilar. Narx sinsa kommentariyaga otangga rahmat deb yozinglar. Narx arzisa bittadan like-ni tirsillatib qo'yinglar. Bu yog'ida Odiljonda o'zlari xursand bo'lib qolaver. Qo'yim rosa ko'p. Tars narx qo'yaman, tars sotaman bo'ldi. Tars narxlar. Faqat tars. Bo'ldi. Qadrli obunachilar, sizlarga yana aytamiz. Kanalimizga obuna bo'linglar, like tirsillatinglar. Odiljon otangga rahmat deb yozib qo'yinglar, xudo xolasa videolarimizni boshladik. Odiljon birinchi partiyalamizga nechta? Birinchi partiyaga 50 ta sonli. 50 ta xudo xolasa terib qo'yilgan. Xudo xolasa qo'zi qo'chqorlar bir xilda qo'zi qo'chqorlar ekan-a. Bular qayerdan yetib keldi? Qirg'iziston 5 kek qo'zsa. Qirg'iziston 5 kek. 100% zotiga, sortiga garantiya beraman. Sortiga 100% garantiya. qachon yetib kelganda ayting? Kechqurun yetib keldi. Sog'lik, salomatlik yeb ichari zo'r ekan xudo xolasa. Yeb icharlariga xudo xolasa yana bir hafta garantiyasi bor. Sinab olishaveradi. Bir hafta ko'ngil to'q sinab olishaveradi. Mana qadrli obunachilar, qo'yimda soni o'ta ko'p deyaptilar. Birinchi partiyalarimizga 50 ta xudo xolasa sarig'idan, ko'kidan, qorasidan, kashtanidan hammasini xudo xolasa terib qo'yilgan ekan. Xudo xolasa 50 tasini olib maza qilib boqaman degan obunachilar uchun mana shuni tavsiya qilib qo'yamiz. Hozir narxlarni eshitib o'zlaringiz ham hayratda qolasizlar. 2025-yil noyabr desda qolasizlar. Daftarga yozib qo'yishsam, bunaqa narx qaytib kelmaydi. bunaqa narx qaytib kelmaydi. Qadrli obunachilar, Odilbek hammasi qo'chqormi? Bitta yo ikkita axtasi bor. Bitta yo'sam ikkita axtasi bor. Ikkita axtasi qon, hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor. Odilbek, bular yosh oilalari qanday? Yosh oilaga 7 oylik atrofida. Buni tug'ilganda hech kim ustida bo'lmagan. Cho'pon ham ustida bo'lmagan. Bo'ldi. Qadrli obunachilar, 7 oylik atrofida. Metringizni bering Odilbek. Bitta ushlanchi bo'yini ko'raylik. Voy jonivor, mana qo'ydi qulog'ini ko'rsatib qo'ying. Qayda beradi bu qo'yni 4 millionga? Qulog'ini ko'rsatib qo'ying shu qo'ydi. Mana quloq. Voy jonivor, bitta qulog'ini ham o'lchab qo'ysa nima deysiz Odilbek? Qulog'ini ham o'lchab beraveramiz mana. Mana qadrli obunachilar, nima deyapti bu? 24 sm. 20. Voy jonivor, to'g'ri qo'ying-chi. Mana. Voy jonivor, 22, 23 chiqyapti. Sarazi shularning bo'ylarini ham ko'rsatib ketaylik. Mana. Bo'yni olib chiqib tortdi. Bismillahirrohmanirrohim. Bo'ylari mana bosilgan holatda 75. Ushlayvering. Bir boshqa ushlab ketaverim Odilbek. Mana sarig'idan, qorasidan hammasidan xudo xolasa qadrli obunachilar o'lchab beraveramiz. 75. Bo'y 75. Odilbek bitta alik qilaylik, to'xta. Shu joyga to'xtab turing endi. Bo'y 75 chiqyapti. 75. Tilingizdan chiqqan gapga shaytirib javob berasiz lekin. Javob beraman. Qarab turing. Bo'yini 70 ga beramiz. Bo'ldi. Bo'yini 70 ga beramiz, santisaqa lekin 100 da o'tasiz. Bo'ldi gapi. Bo'yini 70 ga olishaversin. 70 ga olsa qolgani obunachilarga bonus, ha? Bonus qoladi. Mana qo'chqorlar qayda beradi qadrli obunachilar? 4 milliondan 8 millionga bermaydi qadrli. Lipojaga boring 42 dan narx aytishi mumkin qadrli obunachilar. Lekin unaqa narxlardan berib qo'ymaydi. Odilbek, obunachilar ko'p kuttirmaymiz. Buni hammasi aniq turib, narx qiziqda buni. Soqqasiga bog'liq, hammasi. Shunchalik katta gapirdi, endi soqqasini ham bir aytingchi mana. Dadil ayting lekin. Mana. Fayzulloh 4 million 42 yo'q narx. Xo'p. Kelishtirib ayting lekin. 37 dan kami ham bor mana qo'ydi. Nech puldan kami bor? Borana olishsin 36 dan. Baraka. Qarang. Tanlab olishga ham yana o'tib berasiz. Tanlab olishsin mana.
Qo'lga Mana bering. tillab 10 olsin. ta emas, 5 ta tillab olasiz. 5 ta tillab olsin. 35 yarimdan bo'ladi. Yoqqan oyog'ini tortib olsin. Bar baraka. Mana Abdulla yana buni bitta ochib. narx aytaman, mana. Oy. Endi badan qizim. Oy. Hammasini O'zingizni bosing, jahl chiqqanda aql ketadi lekin. Mana narx qo'yaman dedimmi? 300 ming, 400 ming arzon bo'ladi dedimmi? Arzon bo'ladi. Bo'ldi mana. Hammasini optim qolsin. 3,5 million so'mdan Toshkentgacha dastlab kelsa meni bo'ynimda. Bar baraka. Qadrli obunachilar mana. Mana lavzga bir javob bergan joyda. 3 million 500 ming so'mdan qadrli obunachi. Soni 50 ta. 2 donani aqtasi bor. 48 tami qo'chqori bor qadrli obunachi. 3 million 550 ming so'mni yoqqan tortinglar. Optimiga pul sanaman degan odamlar 3 million 500 ming so'mdan 50 tasiga pul sanab beringlar. Dastlabkilari Toshkentgacha bo'ladi, oyog'idan tor chiqqaniga 50 ming plyus bo'ladi. Unaqa yoqqanini. emas. Yoqqa mana shu tortnochi. Shu tortib olasiz 3 million 550 mingdanmi? Shuni bitta oyog'ini tortishadi 3 million 550 mingdan. 50 tasi bir joyga. Bir joyga olsa 3,5 million so'mdan ketdi. Qadrli obunachi mana, shoshilaveramiz qadrli obunachi. Bu birinchi partiyalarimiz, ikkinchi partiyalarimizga Yanada pul yengil. ketdik. Qadrli obunachilar, mana Xudo xolasa ikkinchi partiyalarimizga navbat yetib keldi. Bunisi yana ham yengil bo'ladi. Yana yengil bo'ladi. Videoni ko'rgan odam bitta like bosib, kommentariyaga otangga rahmat deb yozib qo'ysin. Bundan ham arzonlari hali oldinda. Obuna tugmachasini bosib qo'ysin, qo'ydi ko'rsatadi. Fayzullo o'z kanaliga obuna tugmachasi bosib qo'ysa, qarang, bosqaniga ham 100 ming o'tib qo'yasiz. Bosqaniga ham 100 ming o'taman. Gardkam. Gardkam. Ketdi qadrli obunachi. Odilbek ikkinchi partiyalarimiz soni nechta? Soni 20 bitta. 20 bitta. Hammasi qo'chqormi? Bir dona aqtasi bor. Bir dona aqtachi bor. Aqtasi ham bunaqa. Voy janvar. Men qo'zi emas. Bitta bo'yini ko'rib beraylik. Bitamiz mana. Mana qadrli voy. Mana. Voy janvar. 75 Obunachilar nima plyusan. deyapti? 76, 77 da o'ynayapti. Qadrli obunachi, mana 20 bitta, 20 ta qo'chqordan bir donagina aqtasidan. Sarig'idan deysizlarmi, qorasidan deysizlarmi, qora kashtanlardan ham bor. Oqidan ham bor. Bir xilidan boqaman degan obunachilar uchun Qashqasidan, sarig'idan, oqidan hammasini Xudo xolasa sherik-sheriklari bor ekan qadrli obunachilar. Mana. Odilbek, bular yoshliklar necha oylik? Ular 6 oy atrofida. 5 oy bilan 6 oy orasiga 6 oy beramiz, ha? atrofida beramiz buni. Bo'ylari-chi? Bo'ylarni Sirazi isbat dalil bilan bo'lsin, bittasini o'lchab qo'yaylik. Mana. Bismillahirrohmanirrohim. Mana bo'ylari 72. Qadrli obunachi 70 ga beraylik. 70 ta narxida bo'laveradi. 70 narxida bo'laveradi. Aytdim boshda bugungi videoni, bugungi sanani daftarga endi yozib qo'ysin. Bugungi sana qaytib kelmaydi. Umuman kelmaydi. Bo'ldi, narxini ayting mana. Narxini bo'ladiganini ayting. Bitta aytamiz, bitta kesamiz. Ha. Hammani endi olsin 3 million 300 ming so'mdan Toshkentgacha dastlab kelsin. Meni bo'ynimda. Baraka. Qadrli obunachi mana 3 million 300 ming so'mdan soni 20 bitta olinglar. Dastlabkilar Toshkentgacha yetkazib beriladi. Ichidan tanlab olishigachi 50 mingdan plyus. 50 ming so'mdan plyus olasiz. Emas, 50 mingdan plyus yoqqanini olasiz. Yoqqan tortib olishaveradi. Yoqqan. Mana qadrli obunachilar, kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Xudo xolasa tarsillab turib, bunaqa arzon-arzonlar Xudo xolasa birinchilardan bo'lib yetib boraveradi qadrli obunachilar. Xudo xolasa keyingi videolarimizda bundan ham arzon qilib berasiz, ha? Shunday kommentariyaga otangga rahmat deb yozib, like tirs etib bosib qo'ysin. Bundan bag'ina arzonlaveradi. Ketdi qadrli obunachilar. Sog' bo'linglar, salomat bo'ling.